Assalomu alaykum hurmatli obunachilarimiz. Bugun 2023-yil 28-iyun, ya'ni haftaning chorshanba kunida sizlar bilan yana g'oyibona ko'rishib turganimdan juda minnatdorman. Avvalambor bizni kuzatib kelayotgan barcha obunachilarimizni Qurbon hayit bayrami bilan chin yurakdan tabriklayman. Sizlarga tinchlik, osoyishtalik tilayman. Dasturxoningiz noz-ne'matlarga, qalbingiz esa baxtga to'la bo'lsin. Sizlarga sog'lik, salomatlik tilayman. Yuzingizdan doim quvonch porlab tursin deb Qashqadaryo viloyat Shahrisabz tumanidan navbatdagi videoni boshlaymiz do'stlar. Hurmatli do'stlar, videoga like'ni bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ysangiz, biz chiqarib borayotgan mana shunday videolarni muntazam ravishda ko'rib borish imkoniyati sizda bo'ladi do'stlar. Videoda har xil xatolar, kamchiliklar bo'lsa, biz oldindan uzr so'raymiz. Hurmatli do'stlar, mana ekraningizda ko'rinib turgan mana shu uylarda abzorini hozir uy egalari aytib o'tishadi. Ma'lumotlarni bir qator sizlarga tushuntirib o'tishadi. Videoga diqqat bilan, e'tibor bilan qaraymiz do'stlar. Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Mana bu Katujda posyolkasidan yangi qurilgan Katujdagi bir qator ko'rsatib o'tamiz. Adresni boshidan bir aytib o'tamiz. Qashqadaryo viloyati Shahrisabz tumanida to'rxonadan iborat kotejimiz. Xo'p, bo'ladi. Hozir kirish qismidan birinchi boshlaymiz. Masalan, ajoyib kirish qismiga chiroyli qilib dizaynlab berilgan, yevropeyskiy variantda qurilgan haytiga usulda. Xo'p. Glavniy eshigidan boshlaymiz. Glavniy eshigi metallistiki. Duxslo'yni oynalari bilan qo'yilgan. Shuma izolyatsiya bo'lgan hamda qo'shimcha dopanetini zamoklar o'rnatilgan. Qo'shimcha dopanetini yaxshi zamoklardan o'rnatilgan. Bu sizda uyingizni xavfsizligini ta'minlash uchun birinchi o'chirda xizmat qiladi. Ana endi uyda ichiga kirdik. Uyda ichi polnitsa shpaklovka pod kraska pod obvoyga taxlangan. Pod mayak shuv olgan. Suvoqlari pod mayak qilingan ekan. Egasini aytishicha har bitta xonada 12-tadan 15-tadan svetlari mavjud. Bu yorug'likni juda ta'minlab beradi. Xonalari 15-16 kvadratlardan har bitta xona. Mana bu yerda davlat tomonidan qurilgan 2 sotili kotejda hamda stikla paket eshigi romda uni oynalar o'rnatilgan. Endi bu yerga o'zida eshiklari hali o'rnatilmagan, atelka bo'libdi, ustalar ishlayapti. Birinchi xonamiz, mana ikkinchi xonamiz. Bu xonamiz ham hammasi pod kraska qilib taxlangan. Xo'p, mana ikkinchi xonasini ko'rdinglar. Bu xonasi ham katta, kengina. Endi mana bu xol, koridor deymiz, xol deymiz. Xo'p, buni eni 2,5 metr, juda kengina, chiroyligina qilingan. Endi to'g'ridagi kiruvchi to'g'ridagi sanuzel. Sanuzel 2,5×2,5 juda keng. Yaxshi yorug'liklar bilan ta'minlangan hamda har bitta xona uchun avtomat karobkalar o'rnatilgan har bitta xonaga. Endi mana bu yerda kuxniya uchun mo'ljallangan hamda kimdir kuxniya qilib foydalanishi mumkin, kimdir umuman xona qilib foydalanishi mumkin, yashash joy qilib foydalanishi mumkin. Bu sizning ixtiyoringizda hamda bu hovliga chiqadigan chiroyli o'zgacha yevropeyskiy dizaynda hovliga chiqadigan xodlar qilingan. Uyda ichidan hovli ichiga chiqsa bo'ladi bemalol. Hovliga chiqdik. Hovlini yana bir qator hozir tushuntirib ketdik. Podvallari bor. Bu podvallar hali просто временно qo'yib qo'ygan. Yana ham bitta pollari qilingandan keyin chiroyli ochib yopish xodlari qilinadi. Bu 3-chi xonamiz edi. Mana bu yerda yana bitta detski xona. Detski xona. Televizor uchun hamma rezitka internet kabellari, antennalar o'rnatib ketilgan. Mana xo'p, bu yerda ham yoritish tizimlari hammasi qilingan. Hammasi birdan qo'shiladi hamda o'chirib qo'ygan holatda bittasini qo'shib qo'ysang bo'ladi. Endi hovliga chiqamiz. Hovliga chiqamiz. Xo'p, bu pina blokdan qurilgan uyimiz. Pina blokdan juda energiya tejamkor qilib qurilgan. Mana holda chiqqanda ajoyib bir terasa. Terasaning ustuni
adına skatni qilib yopib foydalansa ham bo'ladi. Bu xo'p mana holdan ko'rinishi uyimizda. Mana bu yerda zelenli zona hamda detski plashatka yoki teplitsa qilib foydalansa bo'ladigan ajoyib 5 metrga uzunligi 12 metr joy qolgan, 14 metr daraja. Endi holini 2 sutidan iborat holi maydoni. Uydikidan plashatkasidan tashqari 2 sutidan iborat. Bu yerda bitni tualeti bor. Hamma kanalizatsiyalar qilingan. Sovuq suv bilan ta'minlangan. Sovuq suvlar, aristollar o'rnatib beriladi. Endi uyda fasad qismiga kelsak, kabiyat dekorativni, naturalni toshlar bilan bizaga berilgan. Mana chetdagi qismida tomni, tom 20 yil garantiyalik prof nastirlardan yopilgan. Hamda ularni yaxshi sqoznoy bo'lish uchun oldida 3ta, orqada hovli tomonda 2ta o'ziga yarasha xo'p, nima deymiz? Oynachalar o'rnatib ketilgan xullas. Xo'p, mana bu hovlimiz, hovlimizda uyimizning orqasida yana ko'cha joylashgan, ko'chada chiquvchi kalitkalar. Bu ko'chaga olib chiqadi. Ko'chada bir sutikka yaqin joy bor, o'sha yerda bemalol zelenli zona qilsa bo'ladi, foydalansa bo'ladi. Mana bu yerda ham detsk plashatka qilsa bo'ladi. Xo'p, mana bu darvoza xonasi. Bu qo'shni tomoni. Qo'shni tomon hali devorlar qilinmagan, sababi qo'shni bunga qurilish qilamiz deb aytishgan. Bu yer mashina turadigan litni joyi, ustuni yopsa ham bo'ladi. Ustuni yopsa ham bo'ladi. Bu yerda mashina, ikkita mashina bemalol sig'adi. Darvozalarda kalitkasi o'rnatilgan. Darvoza high-tech stilda qurilgan. Ichkaridan qilingan ekan. Xullas darvozalar high-tech stilda qilingan. Hammasi fasad qismlari karyat bo'lgan. Bu karyat fasoni o'lmaydi. 10-15 yil davomida fasonlar o'lmaydi, almashmaydi. Har xil hozir chiqib ketyapti, 2 yil, 3 yilda fasonlar o'zgaryapti fasadni. Karyat haligacha fasonni o'zgartirgani yo'q. Mana ichkaridan ko'rinishi tashqariga olib chiquvchi eshigimiz. Prima tashqariga chiqqanda abdina o'zi uchun hol mavjud. Bu yerda archada ikki zelenli zonasi mavjud. Chap o'ng tomonda ham zelenli zonasi mavjud. Xo'p, mana darvoza xonasini ko'rsatib o'taman. Bu yerda bemalol mashinangizni qo'yib, darvoza xonasi, mana garaj hovlisiz, litni garaj hovlisiz, zimni garaj sifatida foydalansa bo'ladi. Endi uyimizning oldi tomoni ko'rinishi. Oldi tomon ko'rinishi. O'zgacha chiroyli qilib qurilgan, havas qilib yashaydigan darajada chiroyli. Mana bu yerda ikkinchi kottejimiz. Xuddi shu proyektda, bir xil proyektda. Bundan 4ta quriladi. Bundan 4ta bo'ladi. Yana bundan davomida hali fundamentlar qo'yilgan. Buni qurilishlar davom etadi. Mana hozir darvoza xonasidan kirish kengina, anchagina 4ta damas sig'adi. Spokoyno bu 4ta damas sig'adi. Litni dvorliti bu yerda ham o'zini hovlisi. Mana oldi qismidan ko'rinishi. Bu yerda hozir patologlar, ustalar ertadan kelib tungi follarni boshlashadi. Endi xo'p. Mana bu uyimizda ham ikkinchi uyimizda oldi qismi. Ikkinchi uyimizda oldi qismi taq fasadlari qilingan. Bu ham to'rxonadan iborat. Narxlariga kelsak 47 ming dollar. Aytishyapti 47 ming dollar, yana tushib yuradigan savdolashadigan joyi bor ekan. Bemalol savdolashlarimiz mumkin. Xo'p. Endi manzilni qaytadan aytib o'tamiz. Qashqadaryo viloyati Shahrisabz tumanida bu kottejlarimiz joylashgan. Mana shu kottejda domna narxida bo'ladi. Hisoblab ko'ringlar, domna narxida hozirgi oladigan 5 etajlik yoki 4-chi etaj, 3-chi etajli 3 xonali dom oladigan narxizga kottejda olishingiz mumkin hozir. 47 ming dollarga ajoyib narxi.
juda vigidni i qo'ni qo'shnilar juda aql yaxshi qo'ni qo'shnilar juda bir-birimdan inoq o'zbekchilikda aytishadi-ku joy tanlama qo'ni qo'shni tanla qo'ni qo'shnilar yaxshi ekan hamma bir-birimdan aql inoq hamda chiroyli joyda bahavo tinchgina joyda joylashgan.